ملأ السماء النور حين تألقت بمدى العيون مساجد ومنائر. Bismillahirrohmanirrohim. Bugun 2026-yil 24-may G'azo sektori shimolidagi oilalarga ichimlik suvi tarqatish loyihasini amalga oshirmoqdamiz. Ushbu loyiha Nasruddin, Mehrinso va Ravshan tomonidan amalga oshirilmoqda. Alloh ehsonlarini barakali qilsin. Allohdan ularning mol dunyolariga, oilalariga baraka berishini va ularni ko'plab yaxshiliklar bilan mukofotlashini so'raymiz. في جنة هو سائر حفظ القرآن مرتلا ومجودا وكأن آيات الكتاب مواطر.